saharlarda bodom gülida. Binafsha labida yerlarda bahor, qushlarning parvozi, yillarning nozi. Baxmal vodiylarda, qirlarda bahor. Ona tabiat yana kelinchak misol bahorni qarshi oldi. Qishning ayozli kunlarida ozorli qalblarga mayin sokinlik va o'zgacha kayfiyat ulashmoqda. Bahor yangilanish, yasharish fasli. Hammamizga bahor fasli kelgani muborak bo'lsin. Aziz tomoshabinlar, assalomu alaykum deymiz. Sizlar Munavvar kun dasturini tomosha qilyapsiz. Bugun bizning studiyamizda 40 yillik pedagogik tajribaga ega ustoz. Shu bilan birgalikda shoirlikni da'vo qilmayman deydi-ku, lekin she'rlari o'z muxlislarini topgan shoira opamiz tashrif buyurganlar Bozor Qurg'ondan Marhabatxon opa Qo'chqorova. Studiyamizga xush kelibsiz Marhabatxon opa. Shu vaqt bo'ling. Qiynalmasdan yetib keldinglarmi? Alhamdulillah. Bozor Qurg'ondan. Yo'llar juda yaxshi. Juda chiroyli yetib keldik. Mana bahor nafasida bir boshqacha bir tabiat qo'ynida kelgan bo'lsanglar kerak. Juda chiroyli, havo ham chiroyli, yo'llar chiroyli, ravon. Maza qilib keldik. Yana bir bor xush kelibsizlar deymiz studiyamizga. Sizni studiyamizda ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Sababi sizni mana shu kitobingizni taqdimotini biz ijtimoiy tarmoqlarda ko'rgandan keyin albatta biz studiyamizga taklif etishni yuragimizga tugib qo'ygan edik. Mana bugun nasib etgan ekan siz bilan suhbatlashamiz degan umiddamiz. Marhabatxon opa, avvalo o'zingizni to'liq tanishtirib o'tsangiz, men qisqacha sizni ustoz deb tanishtirdim, hamda shu bilan birgalikda shoirlikni da'vo qilmayman degan so'zlaringizdan kelib chiqib, o'zini muxlislariga ega bo'lgan, she'rlari muxlislarini topgan shoira sifatida ta'rifladim, lekin o'zingizni to'liq tanishtirib o'tsangiz. Bozor Qurg'onni qayeridansiz, qachon tug'ilgansiz, necha yillik mana shu qaysi maktablarda ishlagansiz, shular haqida to'liq aytib o'tsangiz. Rahmat qizim, taklif uchun yana bir marta. Men Bozor Qurg'on qiziman. Bozor Qurg'onda tug'ildim, Bozor Qurg'onda o'sdim. Bozor Qurg'onda Hamza nomli maktabida o'rta maktabda bitirdim va Farg'ona davlat pedagogika institutida o'qidim. 1982 yil bu dargohda bitirganimdan keyin bizning maktabda, bizning qishloqda Qirg'iziston 60 yilligi nomli yangi maktab qurildi. U maktab 3 xil tilda dars olib borilardi. Rus tili, qirg'iz tili, o'zbek tilida darslar olib borilardi. Shu maktabga ishga qabul qilindim. 1991 yilda Zahiriddin Muhammad Bobur nomli gimnaziya maktabiga ishga o'tdim. To nafaqa yoshiga yetguncha shu maktabda faoliyat ko'rsatdim. Alhamdulillah, kadr topdim, hurmat topdim. Allohga beadat shukr. Nima fandan dars berardingiz? O'zi aslida men Farg'ona davlat pedagogika institutini tarix pedagogika fakultetini bitirganman, boshlang'ich ta'lim metodikasi bo'limida. Maktabimizning direktori Mirzo Marakka Mirza Hamdamov juda bilimdon, zukko, o'z ishini juda ham bir bilarman, usta nimasi bilimdoni shu direktorimiz o'zbek tili adabiyoti dars fanidan dars berishga tavsiya qildi. Boshda cho'chidim. Yo'q, domla, men boshqa sohada o'qiganman dedim. Yo'q, ancha muncha yozganlarim, maktabdagi tadbirlarda yozgan ssenariylar turtki bo'ldimi domlaning shu qarorga kelishiga. Shunaqa qilib o'zbek tili va adabiyoti fanidan dars berdim. Nafaqaga chiqquncha o'zbek tili adabiyoti o'qituvchisi bo'ldingiz. O'zbek tili adabiyoti. Demak, biz yuqorida aytib o'tdik, 40 yilga yaqin tajribaga ega. Ya'ni bu degani 92 yildan boshlab dedingizmi? 91 yildan boshlab. Bobur maktabida. Demak, pedagogik faoliyatingiz 89 yildan. 82 yildan. 82 yildan boshlab. Demak, salkam 40 yil bu degani. Alhamdulillah. 2023 bo'lsa 40 yildan o'tib qoldi. Demak, bu tajribaga ega bo'lish ancha-muncha ustozga nasib etmaydi. Bu davr mobaynida qancha shogirdlarni chiqardingiz, to'g'rimi? Sizning shogirdlaringiz balki hozir ustoz darajasiga ham yetgan. Bor, alhamdulillah. Shu o'zimni pedagog faoliyatim davomida yaxshidir, yomondir ishladim, qadr topdim, boya aytganday hurmat topdim.
Şogirdlarim ham talaygina. Bitta sizga bitta voqeani aytib beray. Meni farzandim Nova meni Rossiyaning Novosibirsk shahrida ishlaydi. Shu yerga bir bordim, kanikulda nimasida bordim, taklif qilishdi bordim. Chorahada o'tib kelyapmiz, nimada? Svetoforda. Oq sarig'dan kelgan, men rus bola bo'lsa kerak dedim. Shunda qaradi-da, orqasi bilan yurib o'tdi. Orqasi bilan yana qaytib hayron bo'ldim, tuba qildim, orqasi bilan yurib o'tyapti bu bola desam. Ustoz meni tanimadingiz dedi. Yo'q, siz o'zbekmisiz? Tanimadim sizni desam, siz meni o'qitgan ustozimsiz, hali o'shasiz ustoz. Deb yana keyin hayron bo'ldim dedim. Sizga orqa o'girib o'ta olmadim, yura olmadim deb orqasi bilan yurgan ekan. Ustozni hurmat shunchalik. Bir ham g'alati, menga g'alati ta'sir qildi bu narsa. Demak, bolalarning yuragida, shogirdlarimizning nima, o'quvchilarimiz yuragida jinday bo'lsa ham naqsh bo'lib qop bizda, qizim. Demak, o'rin olganingiz bu yerda mana dunyoning qaysi tomonida bo'lsa ham ustoz qanchalik darajada ulug'lanishini bir isbotida. Biz isbotda. Keyin yana bir nima bilan, bolam bilan bir bankka kirdik. Bankka kirib nima qilsak, Jahongirman dedi. Keyin bank xodimi. Bank xodimi. Ustoz meni tanimadingiz dedi. Tanimadim bolam desam, bizni shu darajaga yetkizgan sizlar dedi. Sizlarga ta'zim qilamiz deb turib shu yerda ashyoda ishlayotgan xodim bilda ishlaydigan nimalar hamkasblariga ham tanishtirdi. Bu ustoz meni ustozim bo'ladi deb. Unda ham bir yuragim faxriga to'ldi. Ustozlik kasbini tanlab adashmagan ekanman. Qanchalik darajada, yuqori darajada. O'zi maoshi oz bo'lsa ham, lekin hurmati shu darajadaligini keyinchalik bilasiz. Bu sizni albatta yetishtirgan mevalaringiz. Xudoga shukr. Rahmat katta. Marhabatxon opa, biz sizni studiyaga taklif etishdan avval ijtimoiy tarmoqlarda kitobingizni taqdimotini ko'rib qoldik. Kitobingizni taqdimotida sizga syurpriz bo'lganini ko'rdik-da. Bunda o'zingiz ham bexabar ekansiz-da. Keling shunga to'xtalaylik. Aynan bugungi kunda mana shu kitobingizni taqdimoti kuni kecha bo'lib o'tibdi maktabda. O'zingiz ishlagan maktabda adashmasam, kitobda taqdimoti bo'lib o'tdi, lekin sizga o'zingizga syurpriz bo'ldi ushbu kitob. Doimga shukr. Bu ham ajoyib bo'ldi, qizim. Men shoirlikka da'vogar emasman. Ancha muncha yurak to'lganda, toshganda qog'ozga tushirib turaman. Nima bundan o'tgan yilimikin, Alloh alam. Barnoxon Isoqova degan adabiyotshunos olima qiz bor. Bilasiz, juda aqlli dono qiz. Shu kuz bizim qishlog'imizga bordi. Abdulhaq, shoir Abdulhaqni kitobini, yangi chiqqan kitobini taqdimotiga bordi. Shu yerda men munojot degan she'r o'qidim. Ona Allohga munojat. Shundan keyin Barnoxonni bir g'alati yuragiga issiq iliqlik kirdi. Opam deb hurmatim joyiga qo'yib, shu kitobni ustida nima qildi? Shunda yana men yo'q, bu kitob darajasiga hali chiqadigan nimalarim yo'q degan gapni nima qilsam, qizim bilan muloqot qilishibdi. Qizim bilan muloqot qildim. Qizimda men ancha-muncha yo'qolgani yo'qolib ketdi qizim. Yo'qolmaganini bitta umumiy daftarga yozib qo'ygan edim. Qizim shunda meni, meni hamkasbim, jonajon singlim, Matlibaxon hozir ham ishlaydi Jalolovani iltimos qilib, ayamdan shu daftarini oling debdi. Matlibaxon kelib daftarni olib ketdi. Hayron bo'ldim. O'zingiz bilmaysiz. Nimaga olganini aytmadimi? Bering, menga kerak dedi. Keyin bu qiz Barnoxon bilan qizim uchalasi hamkorlikda yaqinda shu 16 fevral kuni meni tug'ilgan kunim bo'ldi. Ine qizim niyat qilgan ekanki, tug'ilgan kunda Barnoxon opa ayamni tug'ilgan kunida chiqish kerak shu narsa. Matlibaxon opa shuni siz nima orqasidan tushasiz. Deb iltimos qilgan ekan, qizim alhamdulillah niyatiga yetdi. Hamisha niyatlariga yetib yursin, yolg'izgina qizim. Mahbubaxon
özüm ham nima qildim, e'tirof deb chiroyli bir tadbir bo'ldi. Matlubaxon Jalolovani 40 yillik nimasi, ish faoliyatini e'tirof etish, shuni orasida meni ham tug'ilgan kunim nimasida e'tirof bo'ldi. Shunda Abdulhaq ko'tarib chiqdi kitobni. Kitob to'la nimada ko'tarib chiqdi. Ko'tarib chiqib bugün opamı kitobiga ozon aytamiz. Lekin ko'rdim, bir g'alati to'lqinlanib ketdim. O'zingiz kutilmagan holatda. Ko'p shoirlar, ko'p masalan yozuvchilar, shoirlar kitoblarni o'zlar orqasidan yugurib yuratdi, chiqarishga, to'g'rimi? Lekin bu siz uchun bir boshqacha syurpriz bo'ldi. Bu Barnoxonga ming marta rahmat. Barnoxon Isoqovani, ini hamkasbim, singlim Matlubaxon Jalolovani, keyin meni qizimni say harakati bo'ldi. Men haqiqatda ham bir g'alati tuyg'u, uni men tilim bilan gapirib bera olmayman qizim. Demak, o'sha paytda tadbirda kitobni ko'rdingiz, hayajon bo'ldi. Bunga til ojiz. Uni nima? Qo'lingizga oldingizmi kitobni keyin o'sha paytda? Oldim. Oldim, ochgani qo'rqdim. Sabab? Bilmadim. Ochgani qo'rqdim, ichida qanaqa she'rlarim bor ekan deb o'ylagandirsiz? Yo'q, u daftarimni bilardim, daftarim. Keyin o'zim baribir ongizga yetadi-yu. Bu daftarim she'r bo'lib ketdi-da. Dedim, ochgani bilmadim. Bu narsa qo'rqdim-da, ish qilib qizim, qo'rqdim. Keyin ochib ko'rdingizmi? Ochdi. Keling, mana shu kitob hozir bizning stol ustida turibdi-da. Aynan Marhabatxon opa Qo'chqorovani Alla aytdim o'zimga deb nomlangan she'riy to'plamlar. Men bu she'riy to'plamni qo'limga olganimda o'ylanib qoldim. Nima sababdan Alla aytdim o'zimga? Deb o'ylandim, savolga javobni aynan kitobning ichidan topdim. Shunday she'r bor ekan. Lekin buni nima sababdan shunday she'r yozilgan va nima sababdan buni kitobni nomiga qo'yishdi degan savol paydo bo'lyapti. Shunga javob bersangiz. Mayli, harakat qilib ko'raman. Qizim, shunaqa gap bor. Kuygan qalbdan, yurakdan nola chiqadi deb. Hamma gapingizni hammaga ayta olmaysiz. Dunyo shunaqa yaralgan. Xonandalar qo'shiqlar orqali yuragidagi dardini aytib oladi. Rassomlar o'zlarini rasm chizgan rasmlari bilan, to'g'rimi? To'g'ri. O'zini. Hammaga dardingizni aytish qiyin bo'ladi. Ayta olmaysiz. Shuning uchun men ichimdagi gaplarimni, meni qiynagan nimalarni yozib qo'ygim keladi. Agar xo'p desangiz, bitta she'r o'qib beraman. Marhamat. Balki shunda o'zingiz savolingizga javob toparsiz. Bu ancha yillar ilgari yozilgan she'r, Yoriltosh. Yoriltosh. Yorilgin tosh yorilay, men bag'ringga ketayin. Qalbsizlardan bezigan bu jonimni netayin. Yorilgin tosh yorilay, senga uray boshimni. Tosh deydalar dastidan yo'qotdim bardoshimni. Yorila qol, yorilay, balki bag'ring toshmasdir. Bag'ri riyoga to'lgan dunyoday otashmasdir. Senda makon ko'rganni ko'zlari jiq yoshmasdir. Nokaslarning sho'ridan bardoshi adoshmasdir. Qovjiraydi alamdan sabil jonim netayin. Bag'ringni och, ocha qol, senga dodim aytayin. Jon qiynagan dardlarni, ishqa qo'ngan gardlarni, balchiqdagi iymonni, mog'orlagan vijdonni, toptalgan hamiyatni, zanglagan oriyatni, otilgan nohaq toshni, undan yorilgan boshni, yahlab ketgan nigohni, kuydirguvchi o't ohni, singan shikasta dilni, g'ubor bosgan ko'ngilni, chokka to'lgan yurakni, yorimagan tilakni,
Orzular uvalini, pok hislar zavolini, andishaning xorligin, unga dunyo torligin, xiyonatning tog'ligin, diyonat odog'ligin. Barin aytib o'tayin, ko'zlarim davot bo'lsin, bag'ring daftar etayin. Ko'z yoshim siyoh qilib kiprigimla bitayin. Yorilgin tosh yorilay, maqsudimga yetayin. Sen dodimga yetginey, senda qolib ketayin. Qalbsizlardan bezigan bu jonimni netayin. Juda ham ajoyib. Lekin mana shu she'rlaringizni kuzatib borib, mana shu kitobni bilan tanishar ekanman. She'rlarda bir mahzunlik, dard bor-da. Bu tabiatingizdan kelib chiqqanmi yoki aynan shunaqa vaqtlarda kelgan ilhomlarmi bular? Boya aytganimdek, kuygan yuraydan nola chiqadi. Demak, she'rlarni faqatgina ilhomlar faqat sizda mana shu kuygan vaqtlaringizda, mana shu dardli vaqtlaringizda, qandaydir bir armonli davrlarda shu she'rlar quyilib keladimi? Yo'q, unaqa emas qizim. Hazil she'rlarim ham bor. Bormi? Bor. Agar xohlasangiz, bilaman. Hasrat. Ayol kishini hasrati. Sofa azon aytmasdan ish kunimni boshlayman. Bahor va yoz, kuz va qish dam olmasdan ishlayman. Yo'ho dod devormay deb lablarimni tishlayman. Qiziq, nima bo'larkina? Men bo'lmasam bu uyda. Tog'ni talqon qilganday qaynab, toshib zardasi, qovog'in uyib kelar bolalarning dadasi. Har maqomga o'ynayman, chiqmasin deb g'alvasi. Qiziq, nima bo'larkina? Men bo'lmasam bu uyda. Ro'zg'or g'ordir, bilasiz, u bu narsa kam edi. Ayttirmay dedirmasdan olib kelishsa qaniydi. Kamdan sekin gap ochsam hojam fe'li aynidi. Qiziq, nima bo'larkina? Men bo'lmasam bu uyda. Bo'ydoqni o'g'lim dema, jahli burni uchida. O'g'lim kech qolib kelsa, jonim qilning uchida. Kelguncha qorovulman, muyulishning burchida. Qiziq, nima bo'larkina? Men bo'lmasam bu uyda. Men to'pora ayolman, nozik didli qizim bor. Unga yoqqan narsani bozordan topmoq dushvor. Ko'nglidagini topguncha bu jonim bo'lar bezor. Qiziq, nima bo'larkina? Men bo'lmasam bu uyda. Yashayapman, shukr qilib yaratganning ishiga. Chidayapman turmushning zarbasi yo'mishiga. Tirikman, ko'milsam ham bu olam tashvishiga. Qiziq, nima bo'larkina? Men bo'lmasam bu uyda. Demak, bir ayolni barcha bir ichidagi bu ham bir qandaydir bir dard, lekin hazil toifasida aytilgan bir dardga o'xshaydi. Hamma ayolda bor narsa savdo. To'g'rimi? O'g'lingiz bo'lsa, o'g'lingizning yo'niga qaraysiz. Ko'chaga chiqib ketsa, kelarmikin, assalomon kelsin deb Allohga 100 marta nola qilasiz. Allohim assalomon kelgin. Sen bolam deb qizingiz bo'lsa, qizingizni egasiga topshirguncha yana joningiz halak. Har bir ayolni, o'zbek ayolini boshida bor savdo bu. Endi turmush o'rtog'ingizni ham ko'yliga qaraysiz. Hamma u to'tolqon qilib qo'ygandek keladi. Endi qalva chiqib ketmasin, bolalarni oldida beizzat bo'lib qolmaylik deb har maqomga yo'rg'alaymiz-da. Ayol kishi shunaqa yaralganmiz. Endi qarang, Marhabatxon opa, bu kitobdagi she'rlar qayerdan olingan? Faqat o'zingizning dardlaringizmi yoki tashqarida bir tashqi muhitda ham bir birontasini hayotini ko'rib yoki bo'lmasa birontasi aytgan gaplardan kelib chiqib yozganmisiz demoqchimanda. Endi mana bu hasratdan adashmasam o'zingizning hayotingiz. O'zingizning hayotingizdan kelib chiqib, turmushda bo'layotgan voqealaringizdan kelib chiqib turib yozgan bo'lsangiz kerak yoki birontasi sizga haligi shikoyat qilib, mas endi ayollar orasida bo'lib turadi-ku, hasrat qilib chiqqanda shundan kelib chiqib yozilganmi demoqchimanda. Qizim, savolingizga
hozir javob berishga harakat qilaman. Hayotda meni shuncha yillik hayotimda juda ko'p yaxshi narsalarni ko'rdim, yomon narsalarni ham ko'rdim. Har xil odamlar bilan suhbatda bo'lasiz hayotingiz davomida. Hozir men sizlar siz yoshlarni nima qilgim kelmaydi-yu, hamma narsani o'zini manfaati bilan nima qiladiganlar bo'lib qoldi yoshlarimiz orasida, bolalarimiz orasida, farzandlarimiz orasida. Hatto bola onasiga olib bergan dorini ham bir hammaga bir nima qilib, o'zini manfaati uchun ishlatib, ona uni katta qilib voyaga yetkizdi. Kechalari nima qildi? Ona og'rib qolsa, ayniqsa haligi tashqariga boshqa ro'zg'orini chiqib ketgan bola farzand bir yo'l mas'uliyatdan qutiladigan insonlarni ham ko'rdim-da hayotimda. Hammasi demoqchi emasman, shunaqa insonlarni ham ko'rdim. Onasidan yillab xabar olmaydi-yu, ona o'tgandan keyin el yurtda oldida bir chiroyli ihsonlar qilib, katta-katta dabdabali bir nimalar qilib, meni onam shunaqa edi deb, ha, onang tirikida qarab qo'ya qol. Endi hozir fikrimni men jamlab gapirib berishga harakat qilyapman-u. Ha, ona tirikligida nima qilmasdan, ona o'tgandan keyin o'zini manfaati, unda ham o'zini manfaati yotadi. O'zini manfaati uchun bir nima qiladiganlarni ko'rdim. Shunaqa farzandlarni ham ko'rdim. Keyin ona o'tgandan keyin qizlarini boshlarini sildaydi. "Xuddi onamga o'xshaysan" deb. Onasini o'rtoqlarini tavof qiladi. "Onam bilan ham suhbat bo'lgansiz" deb. Odamzod shunaqa yaralgan ekanmiz. Demak, tashqarida ham o'sha voqealarni ko'rib turib ham yozgan ekansiz-da bu she'rni? Ha. Hozir kuygan momo hasratlari degan. Qadrim yerga urussa xafa bo'lmayman. Ko'rasiz, junonam qadr qilishar. Zar taxtaga o'rab, avaylab, asrab, jonsiz suratimni to'rga ilishar. Mehr berishmasa xafa emasman. Hali mehrlari daryoday toshar. Menga yetmay qolgan iliq so'zlarim meni taniganga rosa ulashar. Ilinmasa mayli oshi nonini, menga berar nonga o'zi to'yishar. Umidvor bo'lmasdi bizlardan deya, kun kelib yo'g'ida eslab qo'yishar. Ko'zimdagi mungni hozir ko'rmasa, keyin tushlarida bot-bot ko'rishar. Bardoshli edi deb farzandlariga o'tmishimdan ertak so'zlab berishar. Bayramlarda menga gul berish shart emas. Himmatin keyinga asrab qo'yishar. O'tganimdan keyin qabrim boshiga anvoyi turfa xil gullar qo'yishar. Mening maslahatim kimga ham kerak. Suhbatimdan bezib bezor bo'lishar. Vaqt kelib ham suhbat bo'lgansiz deya o'rtog'imni ko'rsa yig'lab ko'rishar. Yo'qlashmasa mayli yilda bir bora. Bekorchi emaslar ishdan qolishar. Keyin qo'ylar so'yib, ihsonlar qilib, el yurtning og'zidan duo olishar. Tablarin kir qilar yuzimning rangi. Lab chetin uchirib ko'zla imlashar. Kun kelar buvsin xuddi o'zi deb nabiramni so'yib boshini silashar. Men shunday oldidan oqqan ariqman. Oyoqlarin bir-bir chayib o'tishar. Oqmay qolsam bir kun toshlarga to'lib bilaman o'shanda qadr yetishar. Juda ham ajoyib she'rlaringiz. Marhabat xonim, she'r yozishni qachondan boshlagansiz? She'r yozishni? Men sizga bitta voqea aytib beraymi? Meni onam o'sh farzandi. O'shda tug'ilgan o'shlik qiz, o'shlik qiz. Dadam bozor qo'rg'on. O'shga o'qigani kelib onamni ko'rib qolar ekan. Onam otasi onasini 40 yoshida ko'rgan yolg'izgina qizi, yolg'iz farzandi bo'lib, hali otam endi ko'rib, endi yoshlik sevgi, muhabbat yoshida bir nima qilib
nima qilishsa xaridor bo'lishib sovchi bo'lib kelsa u opa dadalarimiz bermas ekan. Bermaganda yo'q, yolg'iz qizimiz endi o'sh bilan bozor ko'rganda orasi 57-yillar, 1957-yillar. Qora qishloq bo'lgan ekan qishlog'imiz. Shundan keyin dadam bitta varaqqa oshig'ingman deb g'azal yozib, o'zi hisob-kitob iqtisodchi buxgalter sohasi bo'yicha ta'lim olayotgan student oshig'ingman deb bitta varaqqa yozib chiqib ketgan ekan. Shu opa-dadamizni nima stoliga xontaxtasiga qo'yib chiqib ketgan ekan. Mening opa-dadamiz hali she'rni o'qib turib, o'zi yolg'izgina qizni o'stirgan, u qizni ham 40 yoshda ko'rgan, mulohaza qilgan ekan. Opa-dadamiz o'z davrini o'qimishli insonlaridan bo'lgan ekan. Dadam hurmat bilan gapirar edi. Seni opa-dadang Lenin kira olmagan universitetni bitirgan, Qozon universitetini bitirgan deb faxr bilan gapirib berardi sizga. Ziyoli, o'z davrining ziyoli insonlaridan bo'lgan ekan. Shundan keyin hali she'rni o'qib turib, yo'q, yigit kishini nima qilmayin deb turib shu she'r bilan ikkalasining taqdiri birlashib otam bilan onamni. Onam lekin cho'lgan bir yolg'iz qolgan o'shda. Qolgan. Taqdir otdi. Shuna qilib bozor qo'rg'onga borganda, bozor qo'rg'onda endi ayam, onam ham iqtisodchi buxgalteriya sohasida demak o'qigan. Otamiz dadamni otasida barvasta baquvvat bir sher yurak inson bo'lgan. Hamma uni Maxsim ota, Maxsim buva deb chaqirishardi. Ishonzodalar bo'ydan bo'lgan deyishib qo'yishadi, deyishardi kattalar. Shu otamiz o'sha o'z davrida otamiz ham kolxozlashtirish davrida kolxozlashtirish ishida faol qatnashib, zabardast inson bo'lgan ekan. Birinchi traktor minib kelgan traktorchi kolxozga qishloqqa traktor minib kelgan odam bo'lgan ekan. Kelinini yana siz iqtisod buxgalteriya sohasida erkaklar bilan ishlamaydi deb o'qituvchilikka o'qitgan ekan. Qaynota, qaynotasi. Shunaqa ayam umrini oxirigacha o'qituvchi bo'lib ishladi Hamza nomli maktabda. Umri qisqa ekan, onam 50 yoshdan o'tganda o'tib ketdi. Onamni hozir ham bozor qurgan xalqi faxr va hurmat bilan tilga olishadi. Demak, she'r yozish bu qalam qoralash otangizdan o'tgan. Otamdan o'tgan bo'lsa kerak. O'qituvchilik onangizdan. Balkim. Hali qush uyasida ko'rganini qiladi deb, balkim onangiz mana shu maktabda dars bergani uchun sizga qandaydir bir yoqqan bo'lsa kerak o'qituvchilik. Ayamni kasbini yaxshi ko'rar edim men. Ine daftarlarni olib kelar edi. Tekshirgan o'quvchilar daftarlarni uyga tekshirgan olib kelsa, ayam tekshirib o'tirsa havas qilib o'tirardim. Men ham shunaqa qizil ruchka nimalar qilib, xatolarini topsam deb havas qilib o'tirardim. She'r otam, dadam keyin ham yozishdi, yozganmi dadangiz, ko'rganmisiz qolganlarini? Dadam kitoblarni yaxshi ko'rardi. Juda savodxon odam bo'lgan. Kitobni yaxshi ko'rardi. Tayna keyin manaqa kitobni nima qildik desam, hali kitobini ber deb o'qib turib, to'rt qator she'r yozib, ash kitobni birinchi betiga kleylab yopishtirib qo'yar edi. Shunaqa kitoblari bor uyimizda. Dadamdan qolgan yodgorlik, dadam ham o'tgan. Yuri nurga to'lsin. Bitta narsani aytaman, yana bugun juda chiroyli suhbat bo'lyapti. Dadam bir kuni kepti biznikiga. Menga haliga Yangi hamsa degan kitobini berasan hozir dedi. Endi mana faqaga chiqqandan keyin o'zi teng do'stlari bilan har dushanba kuni o'tirishi bor edi. Nika o'tirishardi, cho'llar samovarda suhbatlashib o'tirib, ular suhbati ilm, ishinda nima haqida bo'lar edi. Ekan, ine keyin nimaga desam bitta domtasi bilan tortishib qopti, bitta o'rtog'i bilan. Navoiydan keyin hech kim hamsa yozmagan debdi.
Dadam hamsa yozgan debdi. Ikkalasi tortishib qopti. Yo'q, adabiyot borasida muhokamalar. Adabiyot, shunaqa san'at nima haqida muhokama bo'ladi? Ular hammasi ilmdor odamlar edi. Hammasi o'tishib ketdi, go'rlari nurga to'lsin, Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Keyin u mengadan so'ragan kitobi Barot Bakobulovda Yangi hamsa degan kitob edi. U kitobni olishdi ham. Haliki qiyinchilik davri, qimmatchilik, qahatchilik davrlari bo'lgan 96-90 nimada. Biz bozorga bordik, bozor iqtisodiyot, shunaqa o'qituvchilarning oyliklari 3 oyda, 2 oyda beriladi, unda ham avans qilib beriladigan davrlarda. Bozorga chiqsam, bittasi eski tuski sotadigan yerda haligi kitob mung'ayibgina turibdi. Barot Vakobulovning Yangi hamsa degan kitobi. Endi hali kitobni olayin desam, nima olishim kerak? Uyimga mayda-chuyda olishim kerak. Olmayin desam, kitobga ichim og'riyapti. Nech pul desam, 15 so'm dedi. Unda pullar nima kuchi bor mahal edi. Bor dedim. Alloh bir yo'lga boshlar, rizqimizni Alloh beradi. Hali kitobni oldim. Barot Bakobulovning Yangi hamsa degan kitobini. Shunday chiroyli kitobda, keyin uni dadamga aytib, dadam o'qigan edi. Shuni nimasi bo'pti. Keyin men nima qilasiz buni desam, buni keyingi o'tirishimizda borib, men yutganim o'sha nimaga aytishim kerak. Navoiydan keyin hech kim hamsa yozmagan dedi. Yozgan desam, yozmagan dedi. Men buni isbotlashim kerak. Deb hali kitobni qo'ltiqlab ketdi dadam, rahmatli. Keyin borib, endi nima bo'lgan, u yerda qanaqa suhbat bo'lgan, keyin nima qilmadim? O'sha kitobimni birinchi betiga ham to'rt qator she'r to'rtli yozib, birinchi betiga yopishtirib qo'ygan. Har o'sha kitobni ko'rganda dadam o'sha nimasi esimga tushadi. Demak, mana hozir aytib o'tdingiz, mana shu o'qituvchilarni bozor iqtisodiyoti davridagi qiyinchilik. O'sha paytda ham siz o'qituvchilik qilgansiz. O'qituvchilik qilganmiz. Ko'pchilik o'z kasbini tashlab yuborganlar ham bo'lgan paytda, to'g'rimi? Kimdir savdoga qiziqib, kimdir boshqa bir yo'l bilan pul topishga. Lekin mana o'sha paytlarda ham o'qituvchilik qilgan ekansiz-da. Shu paytlarda oila tashvishi bilan bo'lib, o'quvchilarga qandaydir bilim berishda bir susayishlar bo'lganmi? Yo'q. Yo'q. Unaqa bo'lmagan. Men o'zim kasbimni yaxshi ko'rardim. Juda ham yaxshi ko'raman. Hozir ham yaxshi ko'raman. Hozir ishlamagan bo'lsam, maktabni eslasam bir g'alati tuyg'u keladi. Maktabni yaxshi ko'raman men. Endi to'g'ri, shunaqa o'qituvchilar ham bo'lgandir. Boshqa sohalarga o'tib ketgan, nima qilgan. Lekin o'qituvchilikni noni halol non. Men o'qituvchilikni yaxshi ko'raman. Shunaqa. Lekin o'sha davrlarda biz unaqa susaymagan. Hozir savolingizga javob, susaymagan. U vaqtda biz juda ham bir ishtiyoq bilan ishlaganmiz. Juda ham katta tadbirlar o'tkazganmiz. Juda chiroyli bir nimalar qilib, yaxshi ishlarni qilganmiz. Bizni zavuch opaxonamiz bor edi. To'xtaxon opa, Hojimatova degan. U ayolam o'tib ketdi, ko'rinurga to'lsin. Bizni bir g'alati bir tadbirlar, bir narsalar uyushtirishga rag'batlantirardi. Shunda ayol nafosatin olamni bezar degan tadbirlarimiz bo'lar edi. Ayollar, o'qituvchi ayollar shunaqa o'zlarining mahoratlarini ko'rsatdi, bir nima qiladigan badiiy mahoratlarini. Juda ham ishtiyoq bilan ishlaganmiz u davrlarda ham qizim. Mana shu kitobingizda muallimlik nonini totib ko'rgan biladi deb boshlangan satrlarga ko'zim tushdi. Endi qarang, bu bilan nima demoqchi bo'lganingiz? Aynan mana shu davrlarni ko'z oldingizga keltirib yozganmisiz yoki bir kasbga bo'lgan boshqacha bir ehtirommi? Kasbimni yaxshi ko'rganim. Halol bizni nimamiz. Hozir bu gazetada ham yozilib bosilib chiqqandir. Undan o'tar yaxshi yo'q. Muallimlik nonini totib ko'rgan biladi. Ne mashaqqat evaziga u binoga keladi. Peshonadan oqqan suvga qoriladi xamiri. Qoriguncha sirqiraydi 72 tomiri. Qaymoq, sariyog' qo'shilmaydi. Hattoki yo'q jizzasi.
mehnat, sabot, sabr bilan chiqar uning mazasi. Chetlari ham hashamdor emas, o'rtasida naqshi yo'q. Oddiygina. Lekin men uchun undan o'tar yaxshi yo'q. O'taversin bu dunyoning noz ne'mati borligi, nonni menga laziz qilgan halol degan yorlig'i. Demak, muallimlik noni bu halol. Alhamdulillah, halol. Endi qarang, siz mana 40 yilga yaqin tajribaga ega ustozsiz. Oldindagi mana shu hozirda muallimlik ostonasi, ya'ni o'qituvchilik kasbini tanlash arafasida turganlar bor. Yangi mana shu ostonaga kelganlar bor. O'zingizni shogirdlaringiz ham bo'lishi mumkin ularda orasida. Ularga nima degan bo'lardingiz siz? Tajribali ustoz sifatida. Ularga-mi? Ularga o'qituvchilik kasbini seving degan bo'lardim. Kelajak sizlarni qo'lingizda degan bo'lardim. Sizlar jinday xato qilsanglar, kelajakka katta bir putur yetkizgan bo'lasizlar. Bollarni yuragidan yaxshi ko'ring. Eng yomon to'polangchingizni ham yaxshi ko'ring degan bo'lardim. Undan zo'r odamlar, zo'r insonlar chiqishi mumkin kelajakda. Kasbingizni yaxshi ko'ring degan bo'lardim. Lekin shunday vaqtlar bo'ladi. Men o'zingizni ham ish tajribangizda bo'lgan bo'lsa kerak. Bugungi kunda ham mana pedagoglar orasida ham uchrab turmoqda. Bir oilaviy sharoit tufayli yoki bo'lmasam qandaydir bir o'zini tarbiyasi tufayli bo'lishi mumkin, bolada qandaydir bir o'zgarish, salbiy tomonga o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Lekin o'qituvchi butun bir sinfda orasida u bilan muomala qilish kerak. Yaxshi sal ijobiy o'quvchi bilan ham salbiy tarbiyaga ega bo'lgan o'quvchi bilan ham muomala qilish kerak-da. Hozirgi yosh o'qituvchilar orasida bunga chidamsizlik bilan qarayotganlar ham bor-da. Sizning ish tajribangizda ham shunaqalar uchraganmi? Ular bilan qanday chiqishib ketgansizlar? Endi sizning tajribangizni bo'lishdan maqsad ularga bir qandaydir bir namuna bo'larmi? Bir yili qaysi yil hozir yodimdan ko'tarilib turibdi. Turkiy til sarvari degan bir katta nima tadbir o'tkazdik. Buni milliy markazdan kelib ham nima qilishdi, juda ham katta shunaqa bir g'alati bir bollar bilan nima qildik. Shunda bir 10-V sinfida bitta o'quvchi bor edi. Hech ham darslarda quloq solm, anaqa ovoz chiqib javob bermagan o'quvchi ekan 10 yil davomida. Endi ismini aytmay qo'ya qolay, bolam katta bo'lib qoldi, xudoga shukr uyli joyli bo'lib. Shu bolaga ham rol berdim. Rol berib shunda maqildikda shu hali bolani rag'batlantirdik. Bolan seni qo'lingdan keladi. Sen nima? Shular qilgan ishni qila olmaydigan bolamiding? Men senga ishonaman, men sen yaxshi bolasan, sen ota-onang ham yaxshi odamlar bo'lgan. Sizlarda avlodingizlarda yomon odam chiqmagan. Shunaqa yaxshi inson deb zurriyotidan albatta men ishongan nima chiqadi sen deb hali ota-onasini maqtasangiz, avlod ota katta-otta katta-onalarini men sizlarni juda ham yaxshi bilaman. Sizlarda avlodingizlardan yomon odam chiqmagan. Sen shuni qilasan deb hali rag'batlantirib nima qilganda bir o'qituvchi, matematika o'qituvchisi ikki kishi nima qilib Anvarjon. Men hayron qoldim. Shuncha yil gapirtira olmagan bolaga g'azal yodlatdingiz-a Masud opa degan. Shunaqa bolani yuragiga yo'l topa olish kerak deb o'ylayman-da endi. Demak, yosh o'qituvchilarga ham mana shu maslahatingizni berasiz. Seni otang mana qayd, hozir bir xil vaqtda ko'rib qolyapman. Otang ham shu ahvolida, enang ham shu ahvolida, enang ham kuydirgandi, otang ham kuydirganida. Sizlarni zotinglar shunaqa devor ishiyapti. Men ba'zan guvo bo'lib qoldim-da. Nimaga endi bolani avlod zoti bilan kamsitishimiz kerak? Men ota-onasini tanimasam ham, katta-otta katta-onalarini tanimasam ham, endi hammani birday tanishimiz qiyin-ku. Voy, seni ota-onangni juda yaxshi tanir edim. Seni ota-onang, katta-otalaringni yana ham yaxshi taniyman. Shunaqa yaxshi avlodni sizlarni nimalar shunaqa deb turib bolaga bir rag'bat berardim-da. Bolam, sen juda ham yaxshi odamni, yaxshi oilani farzandisan sen.
Senden bu narsani kutmagan edim, shu narsani qilib qo'yibsan, endi ularga isnod keltirmagin, ha? Degan shuncha shogirdlarim yaxshi ko'radi, alhamdulillah. Demak, bu ham bir sizni qandaydir bir tajribali o'qituvchi ekanligingizni bildiradi. Endi aynan, mana shunday yo'l orqali ham bolani ko'yiniga yo'l topib, uni jamiyatga qo'shishda maqsad. Jamiyatga qo'shishimiz kerak edi. Sen yomonsan desangiz, jamiyatdan orqada qolib ketishi mumkin. Men yomon ekanman deb o'ziga o'zi bir sindirib olishi ham mumkin-da buni. Abdulla Qohorni sinchalay degan nimasi hozir adabiyotdan chiqib ketdi. Sinchalak degan povestda bor. Shunda raisni Arslonbek, shu raisni gapi bor. Hamma narsani chiqitdi bor, lekin odamni chiqitib bo'lmaydi degan. Odamda chiqitib bo'lmaydi. Odamni chiqitga chiqarib yuborganimiz bu eng katta gunohimiz bo'ladi. Rahmat katta. Marhabatxon opa, yana bir qirrangiz. Jurnalistika to'garagini ham ochgan ekansiz maktabda. Aynan eshitishim bo'yicha gazeta ham chiqargan ekansizlar. Hozir ham bu faoliyatni olib boradimi? Buni ya'ni jurnalistika to'garagini ochishingizga nima sabab bo'lgan? Rahmat kızım, 2005 yılı şu aydım mektabımızı direktörü cüdeyem bilimdan, öz işini bilimdanı, bilimdan insan Mirza Marika, Mirza Hamdamov degen domla direktörlük giyen 2005 yıllarda şunda şu bizi çakırıp, şu icat kılıp yuradığı okutucular çakırıp gazete çıkaramız degen, gazetenin dom koyuylar degen. Bibliotekachi opaxonimiz bordi, u ham o'tib ketdi. Maqsud opam Umarova degan nima, shu Umar Qulova edi. O'tib ketdi, joy jannatda bo'lsin. Shu opam ham juda ham bilimdon ayol edi. Shu ayol bilan hammamiz to'planib, gazetaga nom topasizlar, bir kun muhlat berdi direktorimiz. Ha, mahanasa-manasa-manasalar deb keldi. Domla maktab hayoti deb qo'yaylik. Deb domlaga shu men taklifim yoqdi, maktab hayoti degan gazetani boshladik. Buni boshlagandan keyin o'zimizda bolalar, o'quvchilarimiz orasida ijodkor bolalarimiz bor. Ularni sekin-sekin jalb qildik. Ularni yozganlarini gazetamizda e'lon qilib bordik. Gazetamiz mana 2005 yil bo'ladigan bo'lsa, shuncha yildan beri faoliyat ko'rsatyapti. O'shda ham mashhur. O'shda ham mashhur, o'shga ham olib kelganmiz. Bobur teatrida bir uchrashuv bo'lganda olib kelganimizda ham maktabimiz o'zida chiqadi. Maktabimiz o'zida chiqadi. Polsha nimalari bilan da bir nimada yutib olganmiz. Ular homiylik qilib bizga bosma anaqa gazeta chiqaradigan nima bergan, uskuna bergan. Xudoga shukr, mana gazetamiz. Unda nimalar chiqadi endi gazetada? Bu gazetada maktabimizdagi bo'layotgan voqealar, bolalarimizning ijodi, yana keyin sport sohasida uni har bir rukun-rukun qilgan edik. Nima, yana keyin yaxshi o'qituvchilarning ish tajribalari yoritib boriladi. Nimaga deganda, bolalar bilsinki, sizni kimlar o'qitayotganini, bu o'qituvchini qanday qirralari borligini bolalarimiz bilsin deb yaxshi-yaxshi o'qituvchilar bilan suhbatlar, shular yoritib boriladi. Ko'proq bolalarimiz ijodi. Demak, yosh avlodning orasida ham bor ijodkorlar. Bor, bor. Bor. Rasa zo'rlari bor, rasa yaxshilari bor. Ularni faqat rag'batlantirib, rivojlantirib, yo'naltirib turishimiz kerak. Yo'naltirishimiz kerak. Rahmat katta. Aynan sizni mana shu ish tajribalaringiz bilan o'rtoqlashish, sizni suhbatingizdan bahramand bo'lish biz uchun juda ham qiziq bo'lmoqda. Mana siz Bozor Qurg'onlik ekansiz-da. Aynan Bozor Qurg'on degan nom nimadan kelib chiqqani men uchun ham tomoshabinlarimiz uchun ham qiziq bo'layotgan bo'lsa kerak. Aynan keling, ko'pchilik bilsa kerak bu nimani, qandaydir bir afsona o'sha nom kelib chiqishiga sabab bo'lganini. Keling shuni haqida ham bir to'xtalib o'tsangiz. Bilsangiz kerak, aynan Bozor Qurg'on nima sababdan Bozor Qurg'on deb nomlangan? Men qishlog'imizni nomini yaxshi ko'raman, juda chiroyli. Haqiqatda hozir Bozor Qurg'onga borsangiz, qizim ism nomiga mos haqiqiy Bozor Qurg'on bo'ldi. Bozorlari kengaydi, juda chiroyli bo'lib ketdi. Endi men katta otamdan eshitgan bir rivoyati bor.
Bozor qurg'on avval chakkalagi zor, pastkam joy bo'lgan ekan. Bozor qurg'onni o'rtasidan bir soy deb qo'yamiz, tentak soy deb. O'zi asli Qora Ungir daryosi o'tadi. Haligi nimani bo'yida bir bozor kampir degan bir kampir qurg'oni bo'lar ekan-da, qumg'on qaynatib o'tirar ekan. Bu Andijon nima tomonlarga o'tadigan karvonlar, Paxtaboddan nimaga o'tadigan shu karvonlar Karvon yo'l ekanda endi karvonlar biz kech qolmasdan turib bozor kampirni qo'rg'oniga yetib olaylik deyishib shoshilishar ekan. Endi pastqam nima joy chakkalay bo'lgandan keyin yovvoy hayvonlar ham bo'lgan bo'lsa kerak. Keyin haligi bozor qayerda dam oldinglar desa bozor kampirni qo'rg'onda dam olib yana yo'lga chiqdik deyishar ekan. Shunaqa qilib bozor kampir degan bir kampirni nomiga qo'yilgan deb otam gapirib bergan edi. Bozor qo'rg'onda markazida Oqtoylik otta mozori bor. Oqtoylik otta haqida nima qilganman? Yaxshi nima ma'lumotga ega emasman. Shu mozorgoh bor. Bozor qo'rg'onda u nimasidan Oqtoylik otta deb endi sahobalardanmi, tobeinlardanmi? Ularini bilib juda ham yaxshi. Demak, Bozor Qo'rg'on nomi qayerdan kelib chiqqani haqida mana qisqagina biz ham ma'lumotlarni berib o'tdilar Marhabatxon opamiz. Marhabatxon opa, siz bilan suhbatlashish maroqli. Lekin afsuski vaqtlarimiz chegaralangan. Nariyoqdan rejissyorlarimiz vaqt deya bong urmoqda. Shuning uchun siz bilan xayrlashishdan avval sizga erkin mikrofon bermoqchiman. O'shimizga mana ona yurtingiz ekan O'sh. Oshimizdagi tomoshabinlarga, Jalolobodlik tomoshabinlarga, bizni tomosha qilayotganlarga o'zingizni tilaklaringiz qolaversa, ham kasblaringizga, yaqinlaringizga o'zingizni tilaklaringizni bildirib o'tsangiz. Bahor tabriklari ham shu o'rinda. Rahmat qizim. Men aziz hamyurtlarimga avvalo sog'lik tilayman. Alhamdulillah, mana qishdi zimiston deb qo'yishadi, qishdi qahrli kunlar o'tib, bahorga keldik. Yetkizganiga shukr. Barchangizni bahorga yetkizgani bilan tabriklayman. Alloh hamisha Alloh panohida bo'ling. Sizlarga sog'lik, salomatlik tilayman. Hamisha yaxshi kunlarda, yaxshi suhbatlarda ko'rishib yurishlikni Alloh nasib qilsin. Hammangiz sog' bo'ling, tinch bo'ling. Rahmat katta bizning studiyamizga tashrif buyurganingiz uchun yana bir bor minnatdorchilik bildiramiz. Aziz tomoshabinlar, sizlar Munavvar kun dasturida Bozor Qo'rg'onlik ustoz, muallima hamda shoiralikni da'vo qilmasa ham, lekin o'zini she'rlarini o'zini muxlislariga ega bo'lgan shoira opamiz Marhabatxon opa Qo'chqorova bilan bo'lgan suhbatni tingladingiz, tomosha qildingiz. Sizlar bilan xayrlashar ekanman, har doim sizni bahoriy kayfiyat tark etmasin deyman. Xayr, salomat bo'ling. Xayr.